Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Tuzumsiz? Rahmat qizim. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Nimalar qilyapsiz? Nonushta tayyorlayapman. Birga qilib olamiz hammamiz. Ha, rahmat. Yaxshi ham siz borsiz oyijon. Dilnoza. Voy. Dilnoza. Labbay Ozod aka, yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Nimalar qilyapsizlar? Shu sizga nonushta tayyorlayotgandim. Mana qarang, siz yoqtirgan hamma narsani tayyorladik. Rahmat, qo'ling dard ko'rmasin. Lekin men shoshayapman. Bugun nonushta qila olmayman. Voy, bu nima deganingiz? Bu degani ketishim kerak degani. Mayli, unda qaytishingizda menga qultni olib kelasizmi? Bo'pti, bilasan, olib kelaman har doim har narsa. O'g'lim. Oyi. Tez ketishim kerak-da. Shu ishida tushib turmanglar yarim soat, iltimos. Nimadir gapingiz bo'lsa, SMS yozib yuboring. Har kuni shu yarim soat meni ushlab turishingiz kerakmi? Yaxshi, borib kel demoqchi edim. Rahmat, oyijon. Yoqimli ishtaha. Voy, qizim-ku. Hozir. Alo. Alo. Labbay, qizim. Oyi, nega telefoningizni ko'tarishingiz buncha qiyin? Ha, nima? Burga chaqdimi? Sen telefon qilasan, lekin kuni bilan vaqtim bo'lmay ola olmayapman. Ha, siz ham kundan-kunga qaynonamga o'xshab ketyapsiz. Nima bo'ldi, gapirsang-chi, qizim? Oyi, qaynonam jonimga tegib ketdi. Erimni gijgijlagani gijgijlagan. Zerikib ketdim. O'zi injiqligi, qariligiga ko'nib yashayotgan bo'lsam. Shukr qilmaydimi shunga? Ha, endi ancha yosh o'tib qolgan. Qarigan sari odam shunaqa bo'lib qoladi. Qarigan bo'lsa, xonasidan chiqmay o'tirsin. Oilamizga ham aralashmasin. Nima, seni oilangga aralashib nima qilyapti? Ha, mana boyiyam vaqtli turib olib. Nonushta tayyorlab. Ozod akamga o'zlarini ko'rsatmoqchi bo'ldi. Yaxshi ham Ozod akam ko'rmadilar. Amalladim. Bo'lmasa boshlanardi to'polon, oyijon. Ozgina kutsa o'zim qilardim shuni. Xuddi uyda faqat bular ishlaydigandek. Tavba, tavba. Ha, senga o'zi umuman hech narsa yoqmaydi. Ishlamasa, qarashmaydi, o'tiradi deysan. Ishlaringga qarashsa bunaqa deysan. Bechora xotin yana nima qilsin? Oyi. Nima siz ham o'sha kampiri tarafini ovozmi? Siz bilan dardlashib ham bo'lmaydi o'zi. O'zing nima xohlayotganingni o'zing ham bilmaysan. Baribirda oyi. Oyi, nimadir bo'ldi. Hozir qo'ng'iroq qilaman. Nima bo'ldi? Toba. Bu qiz tushmagur kimga o'xshadi ya? Yana nima balo qilyapsiz? Bilmasdan tushib ketib qoldi-da.
Nima bilmasdan? Topgan bahonangiz faqat shu. Har ikki kunda birida shunaqa idish sindirsangiz, bunaqada uyda idish qoladimi? Kelin, ataylab qilmadim-ku. Qo'lim tayib ketdi. Nonushta tayyorlab qo'ymoqchi edim. Nima? Nonushta tayyorlash sizga qoptimi? O'zim sekin-sekin qilardim. Siz bizdan uzoq, xonangizda jimgina o'tiring. Bizga shundan foyda. Har holda shunda zararingiz tegmaydi. Lekin kelin, men shunchaki. Nima? Nima shunchaki? O'zi boya o'zida kamyonlarni gapira olmadim. Bundan keyin o'zingizni ko'rsatib, nonushta tayyorlashingiz shart emas. Jonimga tegib ketdingiz. Yaxshi qizim, xo'p, mayli. Jahlis chiqmasin. Jahlis chiqmasinmish. Qani boring, boring xonangizga, o'zim yig'ib olaman. Qo'yillatdingiz hammasini. Xo'p, qizim, faqat shovqin qilmang, nabiram uyg'onib ketmasin. Uyg'onsa uyg'onar. Majburlamaganingizda baqirmasdim. Alo? Kim bu? Ha, Xurshidjon o'g'lim, yaxshimisan? Voy bola jonim, yaxshi yuribsanmi? Sog'liging yaxshimi? Juda ham sog'inib ketdim seni, bolam. Men ham yaxshiman, rahmat bola jonim. Ha, vaqti-vaqtida o'g'lim. Hammasi o'z joyida, xavotir olmagin. O'zing nima qilyapsan? Chet elda qiynalmayapsanmi? Yaxshi dedim-ku, o'g'lim. Kelinim, ukang ham juda mehribon. Ayo'q hali, endi. Ha, soatga ham qaramabman. Och emasdim o'zi. Voy, qanaqa bo'lar ekan o'g'lim telefonda? Shart emasdi, keyin o'zim yeb olaman. Xo'p, xo'p, hozir mayli. Xo'p. Voy, xudoyim ey. Ha, o'g'lim, mana olib keldim. Mana olib keldim ovqat. Kelinni qo'li shunaqa ham shirin bolam. Bugun dasturxon sera oprasa. Asta so'rama bolam. Bugun osh qibdilar. Rosa chiroyli qiladi-ya kelinim oshni. Yonida salatlari bilan mana. Achichuvlari bilan. Issiq choylar damlab qo'yganlar. Nega endi aldarkanman, bolam? Rostini aytyapman. Ming shukur, ukangga ham, xotini ham juda ham yaxshi. Mayli, o'g'lim, mayli. Thank you.
bugun Oyjon bilan yana tortishib qoldik. Uf. Nima gap yana? Oshxonada yana idish sindirib yubordilar. Shunga jahlim chiqib ketdi. Rosa chiroyli idish edi. Men yoqtirardim uni. To'g'ri. Bunaqa paytda odam asabi buzilib ketadi. Qimmat narsa-da. Endi oyim qattan tushunadi bunaqa narsalarni. Ana idishmi? Ana yaltiroq. Men yaxshi ko'rgan idish edi. Nima bu otoyim ko'zi? Shu o'zimdan bir kun qatta gapirib yoraman, keyin shu uydan chiqib ketadilar-da. Lekin boru, sen tushun shunaqa paytda. Nima bo'lsa ham mani ona. Nima qilay endi? Men qariyalar uyiga olib qo'ya olmayman. Bitti idishni deb. Qaraganda endi odam shunaqa bo'lar ekan-da, menga ham yoqmayapti. Qo'li qaltiraydi. Miyasi ishlamay qoladi. Nima qilish kerak? Unda hech nimaga tegmasinlar. Idishlarimiz qimmat bo'lsa, bilasiz-u? Bo'ldi. Men o'zim yaqin. Qanaqa zamonaviy odamsiz? Shoshma, shoshma. Lekin bitta narsani tushun. Oyim oldiga har xil odam kelib ketadi-da. Keyin seni unga yomonlab, bunga yomonlab yomon ko'rsatib qo'ymasinlar. Qarindoshlar, qo'ni qo'shnilarga. Sen shularni sekin menga aytgin, men o'zim tushuntirib qo'yaman. Zo'r bo'lib ketadi. Lekin senga minus u narsa. Tushundingmi? Shuning uchun sen oyim bilan tortishmagin. Menga tushuntirsang, men zo'r qilib tushuntirib qo'yaman oyimga. Mayli, undan ko'ra meni yomon ko'rishsin, sen yomon ko'rishgandan ko'ra. O'g'lida endi ishi ko'p, asabi sal chatoqroqda deydi. Lekin sen hamma bilan gaplashadigan mehmonlar endi qarindosh urug'lar yomon ko'rib qolsa bo'lmaydi-da, tushundingmi? Menga qara, nima bo'lsa ham oyimga sen gapirmagin, tushundingmi? Nima gap bo'lsa ham menga ayt. Jonga tegib ketdi o'zi. Tushunyapsanmi? Ya jonga tegdi bir kunda 5 marta, 6 marta bir uyda muammo. Yo, siz qanaqa erkaksiz o'zi? Doim o'yizlarni tarafini olasiz. O'zichi xos kelinlar majbur emas. Qaynonasiga qarashga. Har kuni injiqliklarga qaravaramanmi? Sizga qarayman, bolangizga qarayman. Bolangiz nolyaptimi? Nima endi kelin degani qulmi? Nima yomon hozirgi zamonda kelin yomon? Bular 1 millionlik idishni har kuni sindirsin-da? Yana kelin yomon bo'lsin. Siz faqat ulan tarafini oling, qanaqa erkaksiz? 2 millionga xizmatkor tuting. Indamasdan boshingga chiqib olasizlar. Menga qara. Hamma ham bitta qaynanasini eplab yuribdi, lekin ko'chada gap so'z bo'lgani yo'q. Men senga aytibman, mayli meni yomon ko'rsin odamlar, lekin menga aytgin, men o'zim xalqi beraman deyapman. Bo'ldi, shuni pulini beraman. O'sha bitta xizmatkor olginda uyga qo'yib qo'ygan. Necha marta olib kelaman desam, uni o'g'irlaydi, tillani o'g'irlaydi, u bu narsalarni o'g'irlab ketibdi, bir kun televizorni o'g'irlab ketibdi, pul o'g'irlab ketdi deyapsan. U desam, bu desam, olib kelaman desam, yo'q deysan. Men ham tuhmat qilmayman-u. Etgin, etgin deysiz, etsam eshitmaysiz meni. Meni baqirib tashlayapsiz-u. Xotirjam eshitsangiz, men ham etardim. Siz eshitmasangiz, kim eshitadi bu uyda meni? Bo'ldi, o'zingni bos. Bolalar eshitib qolsa ham yaxshi emas. O'zi kichkinagina bir domda yashaymiz. Katta hovli bo'lsa-yu, u yoqda hech kim eshitmasa. Nargi xonada bola ham eshitib turibdi. Bo'ldi, men senga o'sha idishlarni olib kelib qo'yaman. Olib kelganingizdan keyin oyingizga ham eting, tegmasinlar. Xo'p. Bilasan-u, seni yaxshi ko'raman. Endi yaxshi ko'rar ekan deb odam boshiga chiqib ketaverish kerak emas. Endi bolalar bilan seni haydab yubormayman-u. Xolagan paytingda oyinikiga borasan, xolagan paytingda ko'chada ovqatlanasan. Xolaganingcha pul ishlatasan. Bir oyda 30 million, 40 million pul ishlatasan. Ha, nima qipti? Bersangiz xotiningizga beribsiz-da. Ko'chadagi qizlarga bermayapsiz-ku? Bo'ldi. Maylimi shuni boshqa kuni gaplashsak? Erkak kishi. Boshqa kuni, yana boshqa tema chiqsa kerak. O'zining sharofati bilan. Eshit mana. Erkak kishi uyda. Muammo ko'payaversa-chi, uyga qadam bosqisi kelmaydi. Mana shu o'rtoqlarimning ikkinchisi, uchinchisi ko'chada o'ynashlari tiqilib ketgan. Nimaga desam, uyga kirgim kelmaydi o'rtoq deydi. Uyga kirishim bilan g'alva deydi. Ko'rasan deydi. Sanda ham shunaqa bo'ladi deydi. Yo, menda unaqa emas deb aldayman hammasini. O, birodar,
erkak kishi uyga kirish bilan muammolarini aytib bo'lmaydi. Shu narsa esingda tursin. Shu ish yaxshimi? Ertaga mana birortasiga ilashib qolsam, mana shuna qilib uyga kirishim bilan g'ajaversang, bitta qaynananga qarab jim o'tirsang bo'lmaydimi uyda? Unda vaqti-vaqti bilan erkak bo'lib so'rab turing. Sani nima muammolaring bor deb. O'z so'ramasam ham uyga qadam qo'yishim bilan 8 ta muammo taxlanib turadi-yu, qanaqa so'rayman o'zi? Sizga gapirib, baraka topmaydi odam. Idishlarimni olib kelib qo'ying. Uydachi 200 million pul bor. Oginda taxlab qo'ygan mana bu yerga. Mendan pul so'raysan, nimaga men olib kelib qo'yishim kerak? Shunaqami hali? Ha, shunaqa. Xoliganimni olib kelaman unda. Bilganingni qil. Ertaga bittasiga uylanaman, yurasan keyin, yig'lab. Sandan zo'rga uylanaman, boru. Yig'lab yurasan keyin, ikkita bolang bilan. Hozir boryapman. Voy Vazirxon, assalomu alaykum qo'shnijon. Keling, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Isonmisiz, omonmisiz? Yaxshimisiz, sog'ligingiz sog'. Keling, kiring, keling. Kela qoling. Keling, yuring. Yuring, yuring. Xolidaxon, bir masala yuzasidan chiqdim oldingizga, bir ish bilan. Labbay aylanay. Shu desiz, o'g'limni azgina ishi yurishmay qoluvdi. Shunga azgina pul kerak bo'lib qoluvdi. 2-3 kunda qaytarib beraman. Agarda sizda bo'lsa deb iltimos qilib chiquvdim de. Yo'q demasiz, Xolidaxon. Ha, qo'shnijon, shunga xijolat bo'lasizmi? Bemalol so'rayman. O'zi kechagina nafaqa pulini olgan edim. Shuni puli bor. O'shandan berib boraman. Rahmat. Keyin o'zingiz qiynalib qolmaysizmi deyman de. Yo'q, ketsa ham beginaga emas u. Uni ustiga yaxshi kuningizda ham, yomon kuningizda ham qo'shniga bor deyishadi-ku. Ha, to'g'ri aytasiz, to'g'ri aytasiz. Siz kuting, men hozir o'tiraman. Rahmat, baraka toping qo'shnijon. Yaxshi o'tiribsizmi qo'shnijon? Choydan olib o'tiring. Rahmat. Mana Vazirxon, yaxshi kunlaringizga ishlating. Hech xijolat bo'lmang. Voy, opajon, rahmat. 2-3 kunda qaytaraman. Baraka toping. Kam bo'lmang. Yaxshi kunlaringizga qaytarayman ham. Vazirxon, topganingizda qaytarasiz. Bo'lmasam shart emas. Voy, rahmat. Yaxshi ham borsiz, Xolidaxon. Unda men turib berib qo'ya qolay, o'g'lim kutib turibdi. Mayli, mayli. Sog' bo'ling, rahmat. O'tiradigan bo'lib keling. Xo'p, xo'p, xudo xohlasa. Mayli. Qo'shni o'tiradigan bo'lib keling. Xo'p, mayli. Rahmat, qo'shnijon. Xo'p. Oyjon, tong saharlab nega kelibdilar? Nima, yomon tush ko'ribdilarmi? Ayo'g, nimaga unaqa deysiz? Qarz so'rab chiqibdi. Kerak bo'lib qopti. Uzr, hozir yo'q deb o'rgandirsiz. Shunaqami oyjon? Yo'q, nega endi? Bervordim. Nafaqa puli tushgandi. Shundan bervordim. Nima endi? Ko'chadan kim pul so'rab kelaversa, hammasiga shunaqa chiqazib berasizmi? Odam nimagadir muhtoj bo'lib yordam so'rab kelganda, quruq qo'l bilan qaytarib yuborish odobdan emas, bolam. Ha, qarang-a. Shu uyda shuncha birga yashaymiz. Biroq marta ro'zg'orlikka u bu narsa uchun pul ajratmaysiz. Bunaqa oilaviy masalalarda o'sha odobingiz qatta bo'ladi, oyjon? Kelin, nega unaqa deysiz? Ha, nima rostda? Ha, bu bir bunda buqa qarash yo'q. Ishlatganingiz ishlatgan. Shunga yarasha ko'chaga sovurganingiz sovurgan. Bir bizaga foyda istegmasa,
tekin yashab yurgan bo'lsangiz, qo'lingizga tushgan pulni shunaqa chiqazib beravering. Voy, Kumush uyg'ondi. Yana gaplashib olamiz buni hal o'g'lingiz bilan. Labbi qizim. Bu kelini. Uff, jonimga tegib ketdi. Nima bo'ldi yana? Buni borib oyizlardan so'rang. Xo'p, shuni asabim buzmasdan shartta-shartta gapir. O'tirma mitga. O'tir. O'tir. Ana oyis olgan nafaqa pullarini hammasini qo'shniga beribdi. Kichkina bitta dorisiga ham sizdan pul so'raydilar. Bizga bersinlar deyotganim yo'q. Hech bo'lmasa o'zlarini eplab tursalar bo'lardi-ku. Foydasi tegmagandan keyin zarar ham tegmasa bo'lardi. Kim pul so'rab kelsa chiqarib beraveradilar. O'zini rasxotiga bo'lsa sizdan so'raydilar. Endi bu narsaga kerak bo'lgandir-da, janjal qiladigan narsa emas u. Endi biror sababi bordir-da, o'zidan o'zi opchiq bermaydi-yu. Sababi nima bo'lardi? Kerak bo'lib qoptimi ishda? Pul hammaga kerak. Odam bunaqa sodda bo'lmaydi. Endi shunga shuncha to'polon qilish kerak emas. Sizga oddiy ko'rinadi-da. O'zlarini ham rosa chaqqan bo'lsang kerak. Ha, gapirdim. Gapiraman ham. Arzimagan pul uchun unaqa qilish kerak emas. Mana shu uyda nafas ololmayapti odam borib-borib. Siz nimani ham tushunardingiz? Sizdan so'ramasinlar. Men bor, bolalaringiz bor. Bas qilasanmi, yo'qmi? Shunchalikka ham boradimi odam? Men sizni o'ylayapman. O'zini ichib oladilar nafaqa arziydimi shu? Maulani pullariga zor qilib qo'ygan joyim yo'q. Bo'ldi, ishing bo'lmasin, bo'lmasa. Maylimi, mana shu uyda bir kun tinch yashasam? Men sizni o'ylayapman. O'zim o'ylamayapman. O'ylama mani. Men topaman o'sha pulni. 100 barobarini topaman. Lekin mana shu yerda tinchlik bo'lsin, iltimos sendan. Voy voy. Men o'ylamasam kim o'ylaydi? Bolalaringiz katta bo'lyapti. Ularni o'qitish kerak. Qachongacha shu katalikdagi domda yashaymiz? Odam shunchalik ham noshukr bo'ladimi? Ozodaki bu noshukurlik emas. Hech qachon meni tushunmagansiz. Nuqul shunaqa qilasiz. Bu uyda meni tushunadigan kimdir bormi o'zi? Yoqmayotgan bo'lsa narsalaringni yig'ishtirganda ketgin, tushundingmi? Voy, nima? Bu nima deganingiz? Yo, tushundingmi, tushunmadingmi gapimni? Narsalaringni yig'ishtirda, ko'zimdan yo'qol dedim. Bo'lmasa tinchgina yashagin. Senga boshqa gapim yo'q. Hali shunaqami? Shuni kutib yashaganmiding? Ha, shuni kutib yashavdim. Sizga bahona kerak ekanda. Ha, bahona kerak edi. Bilganingizni qiling. Men ham shu fikrdaman o'zi. Ha. Qalay kayfiyatlar? Zo'r. Tayyormisizlar? Ha, tayyormiz. Kumush sumkasini oling. Ha, bugun bir mazza qilib aylanib kelar ekamiz-da. Biz qaymoq ham yeymizmi, dajon? Ha, bugun bir mazza qilamiz. Nima aytsang, olib beraman bugun, xo'p? Xo'p, dada. Qani Kumush, ketdik. Oyoq kiyimini kiygizaman. Xo'p. Yo'l bo'lsin, o'g'lim.
Hayende uyda zirikip getişipti. Üç dört gün buldu aylanış köp çıkmaganımge. Bugün şakar aylanı bir maza kılıp kumordan çıkkınca aylanışsın bir. Yakşı oğlum. Eğer karşı bulmasan, menem borsam bulardı. Bu. Ben yıkarayın, siz bilen yürümeyim bana köçeme köçesi, dur alışıp. Şimdi o zaman bir oylan bilen aylanışki çıkıp dursam. Adam hıcalat kuğurası da, eğer abur mahşubu gelin de özüm aytardım sizge yürüyün deyip. Hop bolam, hop, hop. Köçüge çıkışı yada tursun, da bir üge kiyişke bir bölgen kiyimiz yok. Benim tanışlarım da oldu da, şarmanda kamakçımsız kanaya kılıp alıp yoramazsız diye yanımda. Şimdi adam yaşı ötkenden gen az yine öyleydi. Ye? Üyde oturup, kitap okuyduken, yaştası zu. Bana konu koşunlar var, gaplaşıp, maza kılıp. Oturmayız mı? Bana televizör var. Maza kılıp, çay içip, körüp oturmayız mı? Kimi körgensiz koçada? Ailesi bilen yürgenlerini, anasını, atasını sudurup yürgenlerini. Boldu de. Yaş bulamazsınız o. Bir günde 10 Mart'ta mamma çıkarmazsınız. Koremanı ortalarım anasını. Kaçan borsam üyde oturgen buladı. Koçama koça yürür müydü? Boldu deyin de. Oğlum, kecha yaxshi borib keldinglarmi? Rahmat, oyijon. Mazza qilib aylanib keldik, buvijon. Voy, yaxshi bo'pti-da, qizim. Voy, ona qizim. Yaxshi bo'pti-da. Oğlum, haligi oy oxiriga yetib qoldi-da. Dorilarim tugab qopti. Ha, yaxshi olib beraman, oyga. Ishdan qaytishda menga yozdirsangiz, ro'yxatini bersangiz, men olib kelaman. Yok oğlum, doğru uçunmaz. Oğlum, bir şifoxonaga borib kelsak bo'lardi. Balkin bosqichiga qarab dorilarni almashtirish kerakdir. Bir oydan keyin kelasiz degandi-yu. Hay endi oyi, hamma momoyizi. Bittada tiqishtiravermang. Bo'ldi, dori dedingiz. Dorizni olib kelaman. Bir-ikki hafta o'tsin. Doktor kelin deyip uğradı. Barış atmaz o. Bana şularını içip, yürü olayım düzelip getesiz. Milyon milyon pulketi yaptı her gün doğruya. Mayli oğlum. Haracat köp bo'layotgan bo'lsa, hozircha shartmas. Köp de. O'zimda ham qancha muammolarim bor. Hozir ham shifoxona, ham dorilar 20-30 milyon ketib qoladi. Mayli oğlum. Mayli. Xafa bo'lib qoldi shekilli-a. Endi bo'ladilar-da. Har ikki kunda birida shunaqa so'rayverasiz. Bularni boshqa oila a'zolari ham bor. Bizaga shuncha narsa sarflayaptilar. Endi siz ham dorilaringiz ortiqchalik qiladi, doijon. Qani kumush ketdik. Tur qizim. Tayyorlanamiz. Ha, qo'shni nimasini aytasiz? Shunaq qilib, hamma ishlaringizni hal qilyapsiz-da, ya? Ha. Asti so'ramang. Bir og'iz so'raganimga shundoq indamasdan beminnat chiqarib berdilar.
opajon shunaqa qarz kerak edi degandim. Mayli, mayli qo'shni deb darrov chiqarib berdilar. To'g'ri-da, shunaqa paytda qo'shnilar kerak edi. Ha, gapirmang. Baraka topsinlar Xolidaxon. Shunaqa yaxshi ayol ekanlar, ko'z tegmasin. Faqat shu o'g'li bilan kelini qadrini bilmayapti-de. Ha, shunday edi. O'zlari ham cho'kib, biram og'ir bosiq bo'lib qoptilar-de. Ha. O'zi kasal bo'lsalar. Qadriga yetib yashasa ham bo'lardi o'g'li. Gapirmang, gapirmang. Katta o'g'li ham yaxshi edi. Yaxshi-yu, lekin chet elda-da. Bo'lmaydi, bilmaydi. To'g'ri. Ha, mayli-da, bir gap bo'lar. Muhimi ishlarimni hal qilib oldim. Endi shu qarzlarimni Xolidaxonga qaytarib bersam, ko'nglim juda xotirjam bo'lardi. Baraka topsinlar. Ha, ha. To'g'ri aytasiz. Baraka topsinlar. Rahmat shu ayolga. Opa, yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. O'zi vaqtida kelibsiz. Bir masala bor edi. Nima gap, tinchlikmi? Shu desangiz, oxirgi paytlarda oyim juda ko'p muammo chiqaradigan bo'ldilar. Uni ustiga davolanishlari. Bilasiz-ku, men ishda bo'laman. Qop ketyapti-da. Keliningiz ham kumush bilan ovora. Hozir ham mana oyisinikiga ketgan. Xo'sh. Endi shunga haligi biroz xijolat bo'lyapman-ku, lekin aytishim kerak-da. Opa, menga qarang. Shu siz uydasiz-da kuni bo'yi. Endi shu biroz xijolat bo'lyapman-ku, aytishim kerak. Gapir. Shu siz kuni bo'yi uydasiz deyman-da. Shu oyim sizlar bilan yashab tursa bo'lmaydimi? Nima, izing joydamisan? Qanoq qilib? Pochang bunga ruxsat bermaydi. Ruxsat berganda ham men olib keta olmaymanmi? O'zi kuni bo'yi pochang ishda bo'ladi. Bolalar o'qishdi. Men uyga qarashim kerak, boshqa ishlarim bor. Epla olmaymanmi oyimni? Opa, shu menga ham qiyin bo'yapti-da. Bollarim katta bo'lib qolgan. Keyin kelini bilan chiqisha olmayapti. Siz baribir qizlarsiz-da, oyimni yaxshi bilasiz deyman. Xo'p, kelin qaramayotgan bo'lsa, birorta uy yordamchisi ol. Shu ham muammomi? Shu qarab yuradi oyimga. Siz ham bir tushunmasangiz-da gapni. Bo'pti, o'sha yordamchini topingsiz, pulni nima beraman? Sizikida. Siz ham ishlaringizni qilaveradi o'sha yordamchi. Zo'r. Esini yeb qo'yibsan san bola. Ko'chada eshitgan odam onasini opasinikiga jo'natib yuboribdi deb aytmaydimi? Odamlar gapiraveradi. Bu bir ikki oy bu yoqda, bir ikki oy bu yoqda yashab yuradiganlar ham bor, shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Yo'q, men bilan yashashlari shart emas. O'zing amalla. Nimadir qilish kerak deb baribir. Oyim. Keling oyi. O'tiring. O'tir, o'tiraver bolam. Topa olmadim bolam. Bolalarga sovg'a qilgandim. Keyin kelganingda berarman. Ha, mayli, mayli. Sovg'a nima kerak oyi? O'zgu bir narsa oling, bir ko'ynay-poynay oling, kiyib yurgan kiyimlaringizni qarang-da. Qancha pul beraman-da, opa? 1 million, 2 million qo'llarga pul berib qo'yaman. Na bir yeb ichiga narsa oladi, na ustlariga bitta kiyim oladi. Bo'pti ukam,
Men duraman. Oye, bitta duo qoring. Ha, endi kelding-ku, qizim. Ketmasam bo'lmaydi. O'tiring, bir pas gaplashib turing oyim bilan. Azgina bunda tushuntiring. Azgina bunda kelinlar bilan urushavermasinlar bir kunda 3 marta. Bunda aylanib kesinlar. Bir 3-4 kun bu joyga haliga 3-4 haftami bir chetlarga chiqinglar. Haliga sanatoriya, panatoriyalarga men beraman pulini. Bir dam olib kelinglar. Uyda o'tiraversa-chi odam miyasi aynib qoladi-da, opa. Hozir unaqa 3 hafta, 2 haftaga vaqtim yo'q-u. Biror kun lekin uyga mehmonga chaqiraman. Hech qayerda ishlamaydigan odamni vaqtim yo'q degani g'alati eshitlar ekanda. Kuni bo'yi uydasiz-u. Abu oyimni olib chiqib bir aylantirib kelsangiz, men pulini berardim. Uyda o'tiraverib shu kuniga 5 marta janjal chiqaradigan bo'lgan. Bolalarim qanaqaligini bilasan-ku? Bo'ldi, o'g'lim, qizim, tortishmanglar, shart emas. Hech qayerga borgim kelmayapti. Menga o'zim uyim yaxshi. Mayli, men ketdim oyi uyga. Potoha qiling. Mayli. Amin, Allohim, yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Amin. Alloh. Ha? Voy, assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, yaxshimisiz? Rahmat, yo'l bo'lsin, ha? Kosalarni ko'tarib. Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, qayoqqa yo'l olasiz? Xolida pani ko'rgan chiqotgandim. Bir xabar olib kelay degan. Ha, mayli. Yaxshi o'ylabsiz, baraka toping. To'g'ri qilasiz. Chiqmaganimga ham ancha bo'pti. Bir dardlashib kelay deb ketotgandim. Ha. Issiqqina ovqat qiluvdim. Shuni olib baraka toping. Mayli, mayli. Yaxshi, baraka toping. O'zichi kelini yo qiladi, yo qilmaydi ovqat. Och o'tirmasin. Baraka toping. Men ham bir chiqaman, xudo xohlasa. Kelinimga aytaman, bir suyuq ovqat qilib bersa, men ham olib chiqaman ertaga. Mayli, unda opa. Men ovqat sovutaman. Mayli, mayli. Mayli, mayli. Bora qoling. Salomimni aytib qo'ying. Mayli. Baraka toping. O'zini kelini shu qo'shnichaligi ham yaxshi ko'rmaydi. Tovba, tovba. Xolida opa. Voy, Ranaxon, keling. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Tuzumisiz, opa, yaxshimisiz? Qani, o'tiring. O'tiring. Nimalar qilib yuribsiz, ovora bo'lib? Shu sizga issiq ovqat olib chiqdim. Oling. Voy, qo'shnijon, nima qilardingiz bunaqa ovora bo'lib? Kelinim qilgan ekan, sizga ham ilindik. Voy, rahmat. Issiqini yeb oling. Ovora bo'libsiz-da. Ovorasi bor ekanmi, opa? Oling, issiqqina ichib. O'zingiz qanaqasiz? Nimalar qilyapsiz? Shu yuribman-da uyda, nima ham qilardim. Opajon, birinchi shu ovqatni yeb oling, sovumasdan, keyin gaplashamiz. A, o'zingizchi? Men uyda bolalar bilan yedim. Ha, yaxshi. Bemalol oling. Zo'r ovqat bo'pti. Kim pishirdi buni? Kelinim. Juda yaxshi. Oh, qo'li shirin ekan. Kelin yo'q qiladi. Yo'q qilmaydi da ovqat. Eh, bechora ayollar. Qo'li shirin ekan keliningiz. Rahmat. Zo'r ovqat chiqibdi. Rahmat, Ranaxon. Voy, yemaysizmi? Ha, yeyman, yeyman. Sekin-sekin yeyman. Ha, mayli, opa. Unda men ketdim. Idish qolaversin. Rahmat. Bemalol yana kirib, olib chiqib ketaman idishim. O'tiravering. Mayli, mayli, rahmat. O'tirsangiz bo'lardi. Yo, mayli, rahmat. O'tiravering. Chiqinga yana. Bo'pti, bo'pti. Yoqimli ishtaha, oyijon. Voy, rahmat, qizim, keling. Yo, shart emas. Biz uyda hamma och qolib ketgan-u. Qo'shnilar ovqat ko'tarib yuradi. Yoqimli ishtaha. Ha.
Oyjon. Sizda gapim bor edi. Nima gap qizim? Men hamma ishlarni qilib qo'ydim. Yo'q, Oyjon, bilaman mendan xafasiz. Oyjon, men boshqa narsani gaplashmoqchi edim. O'g'lingiz yo'q paytlari siz bilan ba'zi bir narsalarda gaplashib olsak bo'ladimi? Yana nimadir sinibdimi? Yoki kuyibdimi? Nima xato qilibman qizim? Uzr ming bor bolam. Yoshim kattaroqda. Bilmasdan xato qilib qo'yibmanmi? Yo'q, Oyjon. Hammasi joyida. Sizni ko'p bilmasdan dilingizni og'ritdim. Mendan xafa bo'lib qolgansiz. Yo'q, bolam. Shunga o'g'lingiz oldilarida ham xijolat bo'ldim 1-2-3 marta. Bilasiz, ishga boraman. Ota-onamning oldiga borib kelaman. Ularning gapini eshitaman. Ularning muammosi bilan ozgina asabiy bo'lib qolganman. Oyjon, meni kechiring. Hamma zahrimni sizga sochdim. Bilasiz-ku, sizni yaxshi ko'raman. O'zingiz meni kelin qilgansiz-ku. Yo'q, bo'ldi qizim. Nima bo'lgan bo'lsa bo'ldi qizim. O'g'lim xafa bo'lib qolmasa bo'ldi. O'g'lingizdan o'zim kechirim so'rayman. Shartmas bo'lam. Siz o'ylamang. Hammasini o'zim joyiga qo'yib to'g'irlayman. Mayli bo'lam.